Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Do'konimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan yangi va bo'sh telefonlar narxlarini tanishib chiqamiz. Do'konimizdan barcha turdagi bo'shni va yangi telefonlar xarid qilishingiz mumkin. Shu o'rinda do'konimizda hozirda aksiya ketyapti. Ekraningizda chiqib turgan Telegram kanalimizga kimda-kim 100 ta odam qo'shsa, kontaktdan jonli. Biz i12 AirPods'ni yoki da xohlovchilarga pulni payin qilib berishimiz mumkin. Xo'p, telefonimizning narxlarini tanishib chiqqan bo'lsak, Samsung A12 telefonu 67 TL, buramızda 1100 milyonlar kadar beləmiz. Kalibrada kimiyetleri var. A12 telefonumuz 464, 4128 TL var. 1650 milyonlar kadar beləmiz buranda. A33 telefonumuz 6128 TL, kalibrada kimiyetleri var. 2100 milyonlar kadar beləmiz. Redmi Note 11 Pro 2300 milyonlar kadar beləmiz. Redmi Note 11 S 1900 milyonlar kadar beləmiz. Xiaomi 11 Lite telefonumuz var, 664, bunu 1900 milyon qo'yib beramiz. Note 10 Pro telefonumuz 2000 milyon qo'yib beramiz, kalibrida kimiyatlari bor. Note 10 telefonumuz 1400 milyon qo'yib beramiz, kalibrida kimiyatlari bor buni ham. Poco X3 Pro telefonlarimiz bor, 8256 TL, 6128 TL bor, 2100 milyon, 2000 so'mdan qilib beramiz. Yangi telefonlarimizga o'tadigan bo'lsak, Galaxy A03 telefonumuz var, 464 TL, 1800 milyon qilib beramiz narxlarini. M12 telefonumuz 3432 TL, 1800 milyon som. A13 telefonumuz 464 TL, 2050 milyon som. Xiaomi telefonlarımız 8128 TL, Xiaomi 13 Lite, 4300 milyon som. Hatta şimdi 12 Lite var, 4300 milyon som, bu yam 8256 TL. Redmi Note 12 Pro telefonumuz 3100 milyon som, 8256 TL. Zaten 3 tane var, daha kelishda biraz edelim. Redmi Note 12 telefonumuz o'zi bor, 2200 ming so'm, 6128 TL. Xo'p, Redmi 11 Pro 3100 ming so'm, 8128 TL. Note 11 da o'zi ham bor, 1800 ming so'm, bu 4128 TL. Arzon deb so'raganlar uchun Samsung telefonimizdan A10s telefonimiz bor, buni 700 ming so'm qilib beramiz. Hamda Redmi 10A 1 million so'm, Redmi 10 telefonimiz bor, 1200 ming so'm qilib beramiz. iPad'ga qiziqadiganlar uchun BRM'dan 1 yil garantiyasi bilan 4128 TL. Bunimizni 230 dollar qilib beramiz. Yangi va arzon telefon so'raganlar uchun Infinix modelining barcha turlaridan bor. Bularimizni 90 dollardan 250 dollargacha topishingiz bo'ladi. Dastavkalar qanaqa? Dastavkalarimiz kelishilgan holda bo'ladi. O'zbekiston bo'lib dastavka va barcha telefonlarimizga garantiyalari bor. Yangi telefonlarimizga 1 oy, 1 yil bo'shliklarga 10 kundan 20 kungacha. Bundan tashqari, bizdan barcha turdagi aksessuarlarni xarid qilishingiz mumkin. Bizning manzilimiz Andijon viloyati, Shahxon tumani, Mako 2-chi etaj, Mobil City do'koni 1-chi do'kon. Bemalol kelib, xohlagan turdagi aksessuar telefonlaringizni xarid qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Agar siz o'zga yurtga ishlagani yoki sayohatga borish istagi bilan aeroportga yoki vokzalga borib, bilet narxini ko'rgach, arzon variant qidirayotgan bo'lsangiz, biz sizlarga Moskva O'zbekiston, O'zbekiston Moskva yo'nalishi bo'ylab ishonchli avtobus hamda Ford xizmatlarini taklif qilamiz. Qatnov reyslari O'zbekistondan Moskva, Sankt-Peterburg, Kazan, Ufa, Samara yo'nalishlari bo'ylab amalga oshiriladi. Rossiyadan O'zbekistonga esa Toshkent, Samarqand, Buxoro, Navoiy hamda Qarshi shaharlari bo'ylab reys qatnovlari yo'lga qo'yilgan. Narxlari esa 6000 rubldan. Sharoitlariga keladigan bo'lsak, sharoitlari komfort, bemalol qiynalmasdan o'z manzilingizga yetib olsangiz bo'ladi. Aytgancha, kanal nomidan murojaat qilsangiz, maxsus bonuslarga ega bo'lasiz. Azizlar, safaringiz bexatar bo'lsin.